الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على من سن قيام شهر رمضان. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان أيضا Allah'a emanet olun.
kechasi nomidan rahmatlar. Bir narsa ko'nglimizni xijillatyapti, gapirmasak bo'lmayapti. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qaddimun nasiha dedilar. Din bu nasihat dedilar. Din nasihat bo'lgandan keyin din nasihat bo'lgandan keyin to'liq bitta ishimiz isloh bo'lsa shu narsa aytilaveradi. Mana 1500 yil bo'ldi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ketganlariga. Rehbariyatlarga to'g'ri-to'g'ri qotilgan. 1500 yildan beri shu shariat shu shariat. Ertaga yangi gap paydo bo'lmaydi. Yana bitta yangi gap paydo bo'lmaydi. O'sha hadislar, o'sha Alloh taoloning kalomi o'zgarmaydi bu narsa. O'sha demak, u aytilaveradi, nasihat qilinaveradi qachon isloh bo'lsa. Shu isloh qilinmayapti. Mana kecha aytdim, yosh bolalarni voyaga yetmaganlarda to'g'ri alhamdulillah olib kelyapsizlar. Lekin o'shani nazoratini olmayapti ota-onalar. Iltimos sizlardan shuni nazoratini qo'lga olasizlar. Namoz o'qiyman deb o'sha namozingizni savobdan ayrilib qolmaydi. Oq keldingizmi? Quloqni deb qo'ying bola. Namoz o'qiyapsizmi? Allohga bildirsan, birovlarni oldin o'tmagin. Birovlarni namozga xalaqit qilmagin. Agar bunday qiladigan bo'lsang, qattiq gunohkor bo'lasan deb bir og'iz aytsangiz, katta odam qilmasdan yosh bola quloq qoladi. Alloh uni qo'rqadi. Alloh sizni azoblar ekanligida darrov shu quloq yerib oladi. Lekin shuni aytmaymiz. Mana pastda barmoqda buni gugur-gugur bu yerga chopishadi, gugur-gugur yerga chopishadi. Buni namoz o'qiyapti, har kim e'tiroz bo'lyapti. Domla ayting. Bolalarni olib kelgan bo'lsa, nazoratni qilsin, otalari kim olib kelgan bo'lsa yoki otasi bo'lmasa, o'zi kelgan bo'lsa, yetkizsa, qo'shnisi bordir, og'aynisi bordir deb takliflar bo'lyapti bizga. Bu narsa har kim aytamiz, to'g'ri isloh bo'lsa, har kim aytaveradi, va aytish mumkin bir gapni har kim aytaverasizlar deb. Lekin islohini ko'rmayapmiz, natijasini ko'rmayapmiz. Ad-dinu an nasiha degani shu. Din nasihat bu, to'liq natija bo'lguncha gapirmayveradi. Keyin boshqa kelib o'tiradi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam boraka hadislarda Jobirdan rivoyat qilgan hadislardagi ayyu solati afdalu qala tulul qunut dedilar. Namozlarning qaysi biri afzal deganlarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam namozda tik turishlik uzun bo'lgan dedilar. Mana sizlar taroviy namozlarida ham xato bo'ladi, ko'p tik turyapsiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam namozlarning eng yaxshisi, eng afzali mana shu turishda qiyomda tik turishlik ko'p bo'lgan namoz eng afzali. Bu degani taroviy namoz. Taroviy namozi fazilati juda katta. Xatmoni qilyapmiz. Mana Qur'on xatm bo'lyapti o'zi bola. Bunga ko'p tik turyapman, 1.5 soat qachon deyarli bir 15 daqiqa o'tirib turyapti. Shuncha tik turishligimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganidek eng afzal ibodatni qilyapmiz. Aqidamiz shunday bo'lsin, niyatimiz shunday bo'lsin, o'sha charchoqni sezmaymiz. Nima uchun charchab qolamiz taroviy namozda? Chunki namozda ishtiyoq bilan, muhabbat bilan yondoshmaganligimiz uchun. Agar namozga biz ixlos niyat, qalb bilan yondoshsak, biz sezmaymiz charchoqimizni. Sahobalar mana hattoki bir sahobani oyog'iga o'q kirganda nima dedi? Kamolda o'qib, "Men tashahhudda o'tirganimda ona kirdi" dedilar. Tashahhudda o'tirgan payt namoz bo'lmagan, boshqa narsa bo'lmagan. Qadam oldik, namozni shunaqa ixlos shunaqa shuruq bilan ekanlarki, hattoki oyog'ilariga kirgan kamolni o'qini olib bo'lsa ham bilmas ekan. Sezmas ekanlar kamolni. Nima uchun? Shunchalik darajada namozga bu kasbda ixlos niyatni kirishgan uchun. Biz ham xuddi shunday ado qilaylik. Taroviy namozlarga xuddi ana shunday ixlos bilan inshaalloh namoz qilsak, Alloh taolo bizga mukofot berishar ekanmiz. Azizlar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam barakatlarini rahmat qildilarki, qachon ro'zadorning oldida taom yilsa yoki suv ichilsa, to'y yeb bo'lgunlaricha farishtalar ro'zadorga salovat aytib turadi dedilar. Mana iftorlik paytida bir inson iftorlik qilib berdi. Misol uchun siz xonadoningizga 20 kishini chaqirib iftorlik qilib berdingiz, Alloh taolo farishtalarni yuborar ekan, o'sha insonlarga salovat aytishga, duo qilar ekan. Ana shu 20 ta odam bir kun ro'za tutdi, sizni uyingizga borib iftorlik qildi. Bir kun ro'za tutganingizga qancha savob bor? Buni Alloh taolo qanaqa daraja, qanaqa mukofot beriladigan bo'lsa, shu 20 ta odamni beriladigan mukofotdan zarra misqolchalik kamaytirilmagan holatda ana shu insonga iftorlik qilib bergan inson hisoblanadi. Mana Ramazondagi ulug' fazilat. Yana bir imkoniyat. Qarang, ulug' oyning ulug'ligini qarangki, agar bu oyni biz
tezroq chiqsa ekan, tezroq tugamaydi, kun sanasa iymonimiz zaif bo'ladi. Biz yig'lashimiz kerakki, Ramazon oyi tez tugamasin. Tez tugamasin, ey Rabbim, bu Ramazon oyini bizlarni boshimizdan tez ko'tarmagin. Ko'proq ibodat qilaylik. Ma'nan bor, bir rakat farz namoz o'qilsa 70 rakat farz namozga savob beriladigan ma'nan bor deb, ana shunday muhabbat bilan ishtiyoq bilan qilishingiz kerak. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ro'zadorlar ikkita xursandchilik bordanda muhaddislar bu mesjasida birinchisi bu iftorlik paytida, ikkinchisi esa qiyomatda Allohning huzuriga borganimizda. Inshaalloh Allohning huzuriga borganimizda ro'zamiz haqiqiy tutilgan bo'lsa, Alloh va'da qilgan jannatning rayyon eshigidan kiramiz inshaalloh. Bu eshikda faqat ro'zadorlar, qanaqa ro'zadorlar? Haqiqiy xos ro'za tutganlar. Quruq, yemasdan, ichmasdan boshqa bir gunohni qilganlar emas. Haqiqiy Alloh uchun ro'za tutganlar. Alloh uchun ibodat qilganlar. Alloh uchun kelib mana taroviyat namozlarida qoim bo'lganlar. Allohning farzini faqat xolis o'zi uchun qilganlarga mana bu vaqtlar bor. Mana bu hurmat bor. Shuning uchun sizlar mana yosh bolalardan o'qiganlarimiz bilan tepada o'tirsizlar, iltimoslardan, na masjidga keldik, gaplashmaylik, dunyo so'zini so'zlaylik. Allohdan qo'rqaylik. Allohdan qo'rqgan inson Alloh taqdiriga ishlatilmaydi. Mana shu bir reja qilish kerak inson o'ziga formula qilish kerak. Formula deylik. Oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsa formula. Allohdan qo'rqyapsizmi? Alloh taqdiriga ishlatilmaydi. Bo'ldi. Alloh taqdiriga ishlatilmay bo'lar qilyapsizmi? Bilasiz, Allohdan qo'rqmaysiz. Siz Allohdan qo'rqmaysiz. To'g'rimi? Bitta yirtqich hayvonni oldiga borsangiz, durmaysiz oldin, qochib ketasiz. Mana yerda ko'rdim. Lekin bugun biz gunoh ish qilyapmiz, Allohdan qo'rqmaymiz. Mana shu formula doimo amalda bo'lsin, hayotimizni tatbiq qilaylikki, bir ishni qilyapmizmi, nima ishni gapirmasin, gaplashmasin dedikmi, mana shuni gaplashyapmiz, bemalol deymiz dunyo so'zida, hali Allohdan qo'rqmaymiz biz. Hali qo'rquvimiz yo'q qalbimizda. Hali Alloh taoloni azobidan, Allohning iqobidan hali bizning qalbimizda bunday bir qo'rquv yo'q. Agar qo'rqish bo'lganda, mana buncha ma'zu nasihat, buncha amru ma'ruf allaqachon qalblarimizni zabtiga bo'ladi. O'tgan kechani o'zida yosh bolalar to'g'risida qancha gapirdi domla. Bugun shu narsa isloh bo'lishi kerak, lekin bo'lmayapti. Pastda yurdi, hammalar otalar bilan o'tiribdi. Farzandlar pastda turdi, burgandi, butun namozxonani namozga qilyapti. Undan keyin o'sha bolalar kim o'qigan bo'lsa, o'sha ham namozni savob qildi. Sababchi bo'ldi. Bunga e'tibor bering, siz o'ylamanglar. Domlalar bu yosh bolalar masjidga qo'yib, yo'q, masjidga qo'ymaymiz emas. Masjidni olovga rioya qilsin. Bemor namoz o'quvchilarni fikrini buzmasin, halovatini yo'qotmasin. Hamma ibodat qiladi degan. Birodar ranjish uchun kelmagan, birodar qalbiga ozor berish uchun kelmagan. Agar o'g'lingiz biroz gapirsa, darrov ranjisiz, men o'g'lim gapiribdi. O'shaning uchun isloh qilaylik o'zimiz. Doim ogoh bo'lib, inshaalloh mana shu tartib qoidalarga intizomlar bergan oilasi bo'lsak, inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu oilada sizlar xayrli ishlarni ko'paytiraylik, ibodatni ko'paytiraylik, bu kechalarni qoyim o'tkazaylik, kechalarga ibodat qilaylik, Qur'on o'qiganlarni biz Qur'on o'qiylik, tilovat o'qiganlar bo'lsin, doimo ibodatni mustahkam bo'lsak, inshaalloh mana shu oyda musulmonning ibodatlari bilan gunohlar kechirilgan holatda bu oyni tark qilar ekanmiz. Bu tomondan yangi tug'ilgandi. Inshaalloh mana shu maqomda hammamizga Alloh nasib ro'za aylasin. Kelayotgan ibodatlarimizni Alloh o'z barakotida husn qabul aylasin. Allohumma salli va sallim va zid va barik alayhi.
سبحانك ما ذكرناك حق ذكرك سبحانك ما شكرناك حق شكرك سبحان الله الأبدي الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله رافع السماوات بغير عدد سبحان من لم يزر رب رحيما ولا يزال كريما سبحان من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والأعلى والضياء والكبرياء والجبروت سبوح قدوس سبحان الملك سبحان الملك